odamlar parhezga buyursa aytadiki masalan non yemang deydi to'yib yemang deydi bir kunda besh mahal oz az ozdan yeng eydi masalan shirinlik shokolad polon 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 narsalar yemang deydi o'ta qiyin tuyuladi haligi odamga lekin odamlar ozish uchun shuni o'ziga majbur majburlab qilyapti ba'zi odam semirib ketib yog'i go'sht ko'payib ketib palon ming dollar berib operatsiya qildirib o'zini jarrohlik bilan ozdiryapti oshqozonini yarmidan ko'pini oldirib uborib ozyap mashaqqat mehnat narvo'zdan ziyon o'shancha bir uh, mehnat pul harajat hammasini ko'taryapti nima uchun qomatini tekis qilish uchun lekin keyin yana yani yeb qo'yyapti haligi odamlar to'g'rimi yana semirib qoladi o'sha ochko'z bo'lib qolgan odamga ovqatdan to'xtash qanaqa qiyin bo'ladi boshida qalbni isloh qilish shunaqa qiyin bo'ladi lekin haligi tartibga yemog'i tartibga tushgan odamchi unga qiyin emas o'zi asli oz yeb yurish qiyin narsa emas lekin nafs buzilib bo'kishga o'rgangandan keyin keyin o'rtacha yeyish qiyin bo'lib qoladi o'zi asli chaqaloqligingizdan o'ylangda to'ygan paytda og'zinizni tortgansiz соскаdan bo'kkuncha yemagansiz tabiiy hayotda yashagansiz yoshligingizda e'tibor qiling tabiiy yashagansiz qiyin bo'lgan emas to'yguncha yeb to'ygandan keyin yemaslik lekin qachonki siz lazzatga berilib og'izdan o'tayotgan paytda ovqatni lazzatiga berilib ko'p yeyishga o'rgandingiz endi bo'kishga o'rgandingiz endi to'xtash qiyin bo'lib qoladi u aslida normada me'yorda ovqat yeyish qiyinligidan emas sizni nafsingiz buzilganidan bo'ladi ixlos ham nafsimiz buzilganidan bizga qiyin tuyuladi qachonki nafsimiz tarbiya topib qalbimiz buzilgan joylari to'g'rilanib qalbimizda ollohni muhabbati o'rnasa haqiqiy shahodat kalomi kalimasi o'rnasa la ila illalloh haqiqata to'g'ri narsa undan keyin qiyin bo'lmaydi unday boshida qiyin tuyuladi lekin birinchi ishi haligi parhezga tushgandaqa birinchi ish oshqozonni kesib kesib olib olgandaqa o'sha qalbimizdan odamlarni mulohazasini kesib chiqarib yuborishimiz kerak kesib chiqarib yuborish kerak hammasini yolg'iz ollohni o'zi qolish kerak va oldingisiga tavba qilishimiz kerak amallarimizga keyin inshaalloh bu amallar oson bo'ladi inshaalloh va allohni tavfiqi bilangina bo'ladi shuning uchun zokir ollohni zikr qilayotganda olloh unda zikrni yaratishini o'ylash kerak men zikr qilyapman emas menda ollohn zikri o'zini zikrini yaratyapti deb bilishingiz kerak shuning uchun ixlosni olloh sizda hosil qilishiga ollohdan madad so'rash kerak shu narsa bo'lsa inshaalloh hamma amal go'zal bo'ladi va mukammal bo'ladi va qiyomatgacha davom etadigan amal bo'ladi va oxiratda katta ajrlarga دنيا ده سعادتنا ده سبب بلد الله أعوذ توفيق برسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالم